Uchta bolasini yetimi qoldi mana. Ularga man nima deb javob beraman? Dadam qani desa nima deyman ularga? Biz ham mana operatsiyaga tayyorlanyapmiz. Xudo xohlasa duo qilib turinglar. Mana shu o'rtog'im oyog'i sinib kelgan. Chala qilgan operatsiyasi tufayli shu oddiy sinish bo'yicha o'lib ketsa ya bolama. Mana hozir o'zdek qabrga qo'yib keldik mana. Hoji Akbar Qirg'izov shifokorlarning noto'g'ri operatsiya qilishi oqibatida vafot etgan. Qarang, holat bo'yicha nima bo'lgan o'zi? Nima bo'lgan o'zi? Hech narsa bo'lmagan. Marhumni operatsiya qilgan shifokorlar aynan mana shu xonada o'tirishibdi. Ichkaridan berkitib olishdi. Izoh berishdan bosh tortishyapti. Bu biz aytyapman, o'lim sababini nimadanligini bilmaymiz. Opaqijon, opaqijon. Doktorlar dadamga uyqu dori qilibdi emish. Ertaga uyg'otsin dadam dedim. Man tamom bo'ldim-da jiyan. Biz odatda bankka to'lov bo'ladi. Odatda bankka to'lov bo'ladi. Ha, sizga nima, nega qo'lingizga olib kelib beradi? Ya'ni yakshanba kuni manga, yakshanba bo'lgan kuni manga olib kirib berishganda ular. Ikkinchisi betidan o'pib, dadajon xayr dedi. Man odam bo'ldim-da. Man tamom bo'ldim man. وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهنجا. 36 yoshli Hoji Akbar Qirg'izov dalada yiqilib tushib, oyog'i sinishi oqibatida Pop tuman markaziy shifoxonasiga olib kelingan. Lekin shifokorlarning noto'g'ri operatsiya qilishi oqibatida bemor vafot etgan. O'lim bilan bog'liq holatni surishtirish uchun Pop tuman markaziy shifoxonasiga yetib keldik. To'rtta farzandim bor edi. Bu uchinchi o'g'lim edi. Fermerni boshqarar edi. O'g'limni g'allaga o'g'it solish davrida ishchilari bilan aravaga o'g'it yuklayotgan paytida bexosdan qo'li to'yib ketib yerga yiqilgan va shu chap suyagi singan. Sartaroshxonada soqol oldirayotgan bo'lganman, xabarim bo'lmagan, telefon qildi. Iskori chaqirib o'g'limni reanimatsiyaga olib borgan. Erta Ikromjon travmatolog ko'rib rentgen qilgan va suyaklari singanligini aniqlab banisaga yotqizgan tezda. Orqasidan men yetib borib Ikromjon bilan gaplashdim. Travmatolog menga tushuntirdi. Hoji aka dedi, bir 3 kun davolaymiz, keyin operatsiyani davom ettiramiz deb gapiruvdi. Men xijolat qilib, Ikromjon, men shu o'g'limni Namanganga olib bormoqchiman. Bu yerda endi garantiya beralasizlarmi desam, boshim bilan javob beraman Hoji aka. Bu oddiy sinish. Xudo xolasa o'zimiz operatsiyani qilamiz. Hech qanaqa xavf joy yo'q. Mana nechta operatsiyalarni qildik. Jiyaningizni ham operatsiyasiga qatnashganman, xabaringiz bor dedi. Ishonch hosil qilib, ko'nglim to'q bo'ldi. Shu bilan chiqib ketdim. Shundan bir 2-3 kun o'tishi bilan men xabar olib turibman o'g'limdan. Endi operatsiyani dushanba kuni qilinsa kerak deb men viloyatga telefon qildim bir tanishga. Viloyatga telefon qilsam, Nemajon degan viloyat shu travmatologi Hoji aka xabarni berdi, tanishlaringiz mayli qilib beraman, faqat bir og'iz o'sha o'zingizni rayoningizni doktorlaridan maslahat oling, tag'in norozi qilib qo'ymang bitta rayonda turib. Agar ular ruxsat bersa, men albatta sog'aytirib yuboraman, xudo xolasa o'zim operatsiyasini qilaman dedi. Shu paytda qandaydir telefonni qo'limdan kimdir olib, o'sha yerdagi bir qiz oldi. Shu bilan miyam tormoz bo'lib qoldi, Nemajon bilan gaplasholmay qoldim. Qaytib telefonni qilaman desam o'chirib qo'yibdi. Shu bilan Nemajon ham esimda yo'q, o'zimda haqiqatan ham yo'qotib qo'ygan paytim bo'lgan. Keyin bir kundan keyin gaplashsak, travmatolog Ikromjon bilan, ha, yaxshi, dushanbalarga xudo xolasa qilamiz hojatda dedi. Bir vaqt bozor keldi, shanbadan keyin bozor kuniga o'g'lim yugurib kelib, dada, zakaz qilgan temirni o'sha suvakka qo'yadigan moslamani olib kelishibdi, zakaz qilishibdi, olib kelar ekan firmadan. Shunga срочно pul bermasak, operatsiya kechikib ketar ekan degdi. Hayolimda yo'q, Namanganga borishim ham shuni. Darrov bitta joydan $1000 olib 12,5 million pul bo'ladi degandi. Darrov 10 ta qog'ozni olib berib yubordim. Mayli 13 bo'ladi, hech qanaqa problema bo'lmaydi degan niyatda o'g'lim shu bilan borib kimga olib borganini ham men so'ramabman. Keyin kimga berding pulni desam, Bunyod degan zamgila vrach ekan. U odamsiz bu banisada hech qanday operatsiya qilinmas ekan. O'shaning uchun o'shanga berdim dedi. Men u bilan gaplashmagan edim o'g'lim. Endi qanaqa bo'lar ekan desam, u zam ekan. Usiz operatsiya rayonda bo'lmas ekan dedi. Ha, yaxshi, unaqa bo'lsa gaplashamiz dedim. Shu bilan men pulni bergandan keyin yaqa yugurdim, borib gap qarasam turibdi. Men haqiqatan ham ko'rmaganman, tanimayman. Endi men ham mayli o'zimizni rayonda odami deb, endi Bunyodjon, ha bo'pti mayli, zakaz qildingmi desam, ha pulni hali to'ladik hojata, bugun qilib operatsiyani dedi. Ha, nechida qilasiz desam, yetib kelishi bilan qilib dedi. Ha, mayli dedim, ish qilib dedim, garantiya berasizlarmi dedim unga ham. Garantiya beramiz, hech xijolat qilmang dedi. Shu bilan ikkalasi qiladigan bo'pti. Men bilganim yo'q. Shu bilan bozor kuni operatsiyaga kirib ketdi. Operatsiyadan chiqishini 4 soatda chiqdi bolam. 4 soatda bo'zlab yig'lab yurdim. Bir vaqt 5 kun o'tib 5-kuniga kelganda rentgen qiladiki, suvay noto'g'ri mana shunday bo'lib bitta suvay qaqqayib turibdi. Endi haligini ko'rgandan keyin soppa-sog' bolam shokka tushib qoldi. Shu bolam aytyapti, mana arvoh hurmati, jon dadajon, bu safar shu jallodlar operatsiyaga olib kirsa men o'laman dedi. Hojona opam turibdi, kampirim turibdi, o'rtoqlari bor. O'lib qolaman dada dedi. Jon bolam, endi shu yerda bitta sho'rib bilan qotirar ekan xolos. Shuni qilgizsam, dada, men o'lib qolaman deyapman dedi. Bo'ldi, qilgizmadim o'g'lim dedim. Mana shu bor gap, bo'ldi qilgizmadim deb chiqib ketdim. Endi Ikromjon kirdi, ko'nmadi. Bo'lmasa dedim, viloyatdan travmatologni chaqiraylik Ne'matjonni. Shu jichi yordam bersin. O'tgan safar men telefon qildim, chala qoldi, mana kelmadi, sizlarga ishondim. Masalan, bitta bolt qo'ysam bo'ldi dedi. Qo'ymaysan bitta boltni dedim. Bo'ldi endi dedim. Endi chaqiramasam, men viloyatdan chaqirsam, boshqa joydan chaqirsam, meni o'lganim bu hoji aka dedi. O'lganingdan battar qilding-ku o'zing. O'lgansan desan. Chaqirasan desam, uni chaqirmadi, urushib qolgan ekan shekilli. Farg'onadan bilmayman, Boburjon degan travmatologni chaqirdi. Men aytdim, u bola o'tkirmasam Farg'ona viloyatiniki hojata. Shunaqangi chiroyli ish qiladi, u qiladi, bu qiladi. Yo kursdoshi, yo qarindoshi, yo tanishi, bilmayman endi men. O'g'lim juda shokka tushib qoldi. Sababi mana shu ahvol. O'shanga dedim, operatsiyani ko'tarolmayman deyapti desam, hojata dedi. Men xudo xolasa ishonaman dedi. Yarim soat desam, lob bo'ladi. 1 soatga borib bormay operatsiyani yakunlaymiz. Chiroyli qilib operatsiyasini qilamiz. Yengil o'tadi. O'sha yerga sim bo'ylash kerak edi. Bu oshqovoqlari shu simni bo'ylamagan xolos. Keyin bitgandan keyin olib tashlayveramiz dedi. Buni Boburjon aytyapti. Farg'onadan kelgan Boburjon degan yigit aytdi. Ini Hoji Akbarimni ishontirdi. Hoji Akbarimni ishontirgandan keyin Hoji Akbarim ham 1 soat, yarim soat degandan keyin rahmatli bolam g'irt ishondi, men ham ishondim. Yine yana bolajonim sog' bo'lgin, asal bolam deb erkaladim har xil. Shu bilan bolamni kirib ketdi, shu bilan men bolam bilan gaplasholmadim. Eng achinarlisi bu yerda soat 4 soat o'tdi. Bilmayman, 1:30da kelgan bo'lsa, 1:33 minut o'tganda bolamni olib kirib ketdi operatsioniga. Endi narkoz qildi, boshqa qildi, mayli 1:30 bo'lsa 2:30, 3:30, 4:30, 5:30, 6:30, 7da qo'yinchi 5,5 soat. 5,5 soat vaqt o'tgan. Bolam chiqmayapti. Bo'zlab borsam, qarasam katta o'g'lim yugurib, sal sezdim. Operatsioniga borsam, dadajon kelmang, ukamni masasi qochib qoldi, kelmang deydi. Men nima bo'ldi ekan deyman. Ikkinchi, mana shunday bo'lgan, aytyapman, jon dada kirgizdirmang. Men operatsiya qilgizmayman, qiyshiq bitsa bitar degan soppa solgan videolarni tashlaganmiz. Endi bir vaqt o'sha paytda keyin bilsam dejurda turgan Fuzliddin Mirzaahmedov shu yigit aytyapti. 40 minut bolangiz u dunyodan qaytib keldi hoji ota. U dunyodan qaytib keldi, nima bo'ldi desam, 40 minut yuragi to'xtadi. Endi bo'ldi deb apparatlarni yig'ishtiramiz desa, yana yuragi ishlab ketdi dedi. Men aytdim, uka, ertaga aytyapsanmi? Kinoda bo'ladi bu. 40 minutda odam qaytadimi desam, shunaqa. Keyin bilsam, unisi aytyapti, bola yuragi to'xtagandan keyin operatsiyani to'xtatib, Bunyod bolalarimdan qo'rqib ichkarida yashinib o'tiraveribdi. Qarang, bag'da qon ketib boladan, endi o'sha yerdayoq bolam o'ladigan holga kelib bo'lgan ekanda, qo'yingchi. Tashqariga chiqsa bolalarim bilar ediku. Shuni kimdan bilasiz? Tashqariga chiqmadida. Bolani olib chiqib ketgandan keyin bildi. Endi o'sha yerda medsestra qizlar, voy bir qancha qonni Bunyod aka bemorni qonini olib pastlarga yashirdi. Bir qancha qon haliginda stolda qoni yotuvdi. Keyin o'ziga kelganda biz endi bo'ldi, o'lib qoldi dedik, o'lmagan ekan, shuncha qoni ketsa ham debdi. Qo'yinchi, farzandimni qassobday jarohatlar mana shu qonga botiribdi-da. Endi undan keyin bo'ldi, haligi bo'ldi, operatsiyadan chiqdi, o'ziga keldi dedi. Hammasi normalni bo'ldi deb rosa xursand bo'lib tursak, yarim soat bo'lmasdan tepadagi operatsion xonada hech qanaqa operatsiya ketayotgan yo'q edi. O'sha yerda to bola o'ziga kelib olguncha 2 soatda o'ziga kelish kerak edi. 2 soat tursa bo'ladigan narsani bular shaqir-shaqir qilib liftga olib boribdi. Shaqillatib yerdan liftdan pastga tushirgan ikkinchi etajga, birinchi etajga, birinchi etajdan reanimatsiyaga olib kirgandan keyin yana nolga tushib qoladigan. Давление plyuslar tushib ketgan, shundan to'palang oxiri komaga tushib qoldi dedi. Bolangiz komaga tushdi dedi. 1-2 soat o'tgandan keyin. Viloyatdan doktorni chaqiribdi. Kirsam, "Hoji ota, mana yoshingiz anchaga boribdi, hamma narsani tushunasiz. Bu hozirgi bolaning yotishi, bu endi miya ishlagani yo'q. Bu apparatda ishlab turibdi xolos. Endi taqdirga tan bering, Allohning irodasi. Endi bola odam bo'lmaydi. Bu nomiga turibdi" dedi. Shunday siqildim, shunday siqildim. Ne bittasi turgan ekan, bolam nechinchi yilsan desam, man 84-chi. Noisob, mening bolam 89-yil, bu yerga soppa-sog' olib kelganman. Mana bular javob bermadimi? Mana bular dedi. Endi qo'yinchi qo'li bilan apparatni uzamiz deyolmadi-yu, shunaqa dedi-da. Endi shu bilan yana yaqa tashadi, baqa tashadi, endi temirda surishtirishni boshladi bolalar. Bolam so'rasa, unisi 25 mingga olganmiz deydi, bunisi 50 mingga olganmiz deydi. Yana bittasi aytadi, eng yaxshisi 2,5 million bo'ladi deydi. Men buni ko'ribman endi. Men aytdim, men ham bir roziman. Men ham bir roziman. Masalan, 13 million pul bo'lsa, bolam tuzalsa bo'ldi, qo'yaveringlar, gapirmanglar bolalarim dedim. Shu bilan gapirmadik. Bunyodbek degan zot narkozga og'dardi. Narkozdan emas ekan, men bildim. Eng meni ezayotganligi shu 3 ta farzandi bor. Kattasi 8 yoshda, ikkinchi sinfda ham o'qiydi. Ikkinchi qizi bog'chada 5 yosh birlab yuribdi. O'g'il ko'rmadim deb bo'g'ilardi, o'g'illi bo'luvdi. Hozir 1,5 yosh o'g'li endi dada dada deb mashinalarida olib yurardi. Mana endi hozir eng siqilgan joyim bolalar meni siqib ado qilyapti. Manisada aytadi, "Opaqijon, opaqijon, doktorlar dadamga uyqu dori qilibdi emish. Ayting, uyg'otsin dadam" dedim. Men tamom bo'ldim-da jiyan. Mana shu yerga bolamni yotqizib qo'ydik. Bolajonimni oxiri safarga kuzatayotganda chaqiringlar bolalarini, vidolashib olsin desam, kattasi zo'rg'a xayrlashdi, kichinasi tushunmaydi. Ikkinchisi betidan o'pib, "Dadajon xayr" dedi. Men odov bo'ldim-da. Men tamom bo'ldim men. Meni yuragimda odov qilib ketdi bu doktor. Bu Bunyod deganga bir boqqan balo bordir axir. Nechta bemorlar oyog'i sinyapti, hattoki beli sinyapti. Shu bitta oddiy shu oyog'i singan bola qaytadan 2 marta bitta savodsiz zamgila vrachni aybi bilan chala qilgan operatsiyasi tufayli shu oddiy sinish bo'yicha o'lib ketsa ya bolama. Mana hozir o'zdek qabrga qo'yib keldik mana. Qarang, holat bo'yicha nima bo'lgan o'zi? O'zi nima bo'lgan o'zi? Marhumni operatsiya qilgan shifokorlar aynan mana shu xonada o'tirishibdi. Ichkaridan berkitib olishdi. Izoh berishdan bosh tortishyapti. Nima uchun vafot etdi bemor? Bemorni hozir nimadan vafot etgani noma'lum. Uni hozir ekspertiza qilingan, ekspertiza javobidan keyin ma'lum bo'ladi nima sababi nimaligi. Lekin travmatologiyada misol uchun O'zbekiston bo'yicha ham desak bo'laveradi. Biz xolos bizni Pop tumanida hali shu paytgacha suyak operatsiyalarini qilayotgan paytda bemor vafot etmagan. Bu birinchi holat va o'ylaymanki oxirgisi ham. Sababi suyak operatsiyalarida, ya'ni operatsiya davomida suyakdan kasal o'lmaydi. O'limidan oldin videolarni ko'rdim, operatsiyaga kirgan, gaplashib, ochiq chehra kulib o'tiribdi. Nima uchun operatsiyadan keyin vafot etyapti? Shu savolingizga mana ekspertizadan keyin, ekspertizaning javobidan keyin haligi javob chiqadi-da. Nimaga? Lekin bu bitta narsani to'g'ri yana bir marta takrorlayapman, bu suyak operatsiyasidan kelib chiqmaydi. $1000 sizga berganman deyishyapti. Temir olingan ekan-a? $1000 menga berishmagan, $1000 temirga to'lov qilishgan. Uni sertifikati ham, счет faktura hamma narsasi bor. O'shani ko'rsata olasizmi? Albatta. Endi hozir mana ichkarida o'rganish olib borishyapti, hujjatlar shular qo'lida. Yo, bizga ham taqdim eta olasizmi? Mayli, taqdim eta olamiz. Endi umuman o'sha temir narxi qancha turadi o'zi? Shu firmalarga bizga misol uchun bir gram daxli o'sha firmalardan xuddi mana aptekada dori qana sotsa, firmalar o'sha temir sotadigan firmalar bor o'zi. Olib kelib shu maxsus shu faqat temir tesib shug'ullanadigan. Ya'ni o'zi narxi qancha turadi? $1000 sizga berishibdi. Sizga temir so'rashdi. O'sha fakturasini sizga taqdim qilaman. Fakturasi hammasi, narxi, o'sha endes, pendes hammasigacha. Yo, siz o'zi mutaxassis bilishingiz kerak bu temirni narxini qancha. Yo, biz endi uni har xili bor, misol uchun 6 million, 7 milliondan boshlab turib 12,5 har xil bor, 13 million har xili bor. Unda nimaga $1000 olingan? Ulardan nimaga $1000? Men $1000 olmagan, ular $1000 temirga to'lov qilishgan. Ya'ni 13 million so'm temirga to'lov qilishgan. Birinchi operatsiya nima uchun muvaffaqiyatsiz kechdi? Ya, birinchi operatsiya intraoperatsion rentgenida juda men sizlarga taqdim qilaman, chunki sizlar razmana ko'rsatish kerak bo'lsa ko'rsatinglar ommaga. Intraoperatsion degani operatsiya ichi rentgen turishi, suyak turishi qoniqarli bo'lgan. Ya'ni idealni bo'lgancha operatsiyani tugatganmiz. Operatsiyadan keyin endi biz operatsiya xonada qolib ketdik. Bizgacha o'sha kasalni olib chiqdi. Undan keyin misol uchun operatsion stoldan shu katalkaga, katalkadan koykasiga olgan, orada yotgandan keyin yana bo'limga olgan. Balkim o'sha paytda yana qanday olish jarayonida yo balkim o'zi boshqa paytda qandaydir sababni bitta bo'lak siljitib yuborgan bo'lishi mumkin. Lekin bu o'ta xavfli, bu hayot uchun xavfli holat emas edi. Ahmadjon degan marhumning ukasidan siz $1000 so'ragan ekansizda. Men marhumning ukasidan pul to'g'risida umuman gaplashmaganman. Marhum ukasini bir marta ko'chada mana shu yerda haykalni oldida bir marta ko'rganman. Qaytib men u bilan metallni narxi to'g'risida ham, metallni boshqa to'g'risida men u bilan suhbatlashmagan. Unda $1000 sizga berishdi-yu. O'sha kuni men dejur bo'lganman, navbatchida bo'lganda olib kirib, aka mana puli temirni tezda chaqirtir, operatsiyani boshlanglar degan. Yakshanba kuni bo'lganligi uchun ular bankka to'lash iloji bo'lmagan. O'sha olib kelgan metal moslama bilan operatsiyadan keyin biz o'sha pulini berib yuborganmiz. Ya'ni yakshanba kuni menga, yakshanba bo'lgan kuni menga olib kirib berishganda ular. Sizdan boshqa vrach yo'qmidi? Yo'q, o'sha yakshanba kuni dejurda men edim. Siz polisdan xabar qoldingizmi $1000ni? Yo'q, uni mana shu metal moslama uchun haligi qilingan, olib borilgan, lekin sразу to'lov qilib o'z qabul qilib oldingizmi? Men qabul qilgan, menga olib kirib mana aka deb tashlab chiqdi. Temirni tezda chaqirtiringlar deb tashlab chiqib ketdi o'zi. Bemorni qabul qilgan, operatsiya qilgan shifokor ekansiz. Holat qanaqa bo'ldi? Qayerda xato bo'ldi? Bemorni biz davolash jarayonimizda hech qanaqa xatolikka yo'l qo'yilgani yo'q. Bu holatlar hammasi operatsiya jarayonida bo'ldi. Biz o'sha operatsiya o'tkazilay turgan paytda operatsiya bilan ovora bo'ldik. O'sha birdaniga o'sha ostanovka sersa dedi reanimatologlar. Undan keyin kasal holati og'irlashdi. Biz umuman oyoq bilan shug'ullanay turdik o'sha paytda. Kulib kirib ketyapti operatsiyaga. Nimadan o'lgan bo'lishi mumkin mana bemor? U bemor o'sha palatada yotganda ham kayfiyatlari yaxshi, davleniyalari hamma narsasi stabil, chiroyli bo'lgan siz aytgandaqa. Lekin o'z operatsiyaga tayyorlangan kasal, kiritilgan, o'zlarini xohishi bilan hamma tomon, uydagilari ham ko'rib turgan hamma narsani. Lekin operatsiya tugash jarayonida mana shunaqa narsa bilan tugadi. Biz ham hozir men sizga to'liq ma'lumot bera olmayman bemorni, chunki ekspertizasiga qatnashganim yo'q uni. Birinchi operatsiya nima uchun muvaffaqiyatsiz? Birinchi operatsiya muvaffaqiyatsiz kechdi desak, xato bo'ladi. Muvaffaqiyatli kechdi. Birinchi operatsiyadan keyin kasal kayfiyati yaxshilandi, og'riqlari qoldi, shish bo'ldi, ishlari qaytdi. Masalan, aytyapsiz o'zingiz ham, haligi operatsiyadan keyin kasal yaxshi ekan, kulib kirib ketgan ekan deyapsiz. Agar kasalni muvaffaqiyatsiz ketsa, kasalni holati unaqa bo'lmaydi. Unda nimaga ikkinchi marta yana operatsiya Undan olishini sababi hozirgi Bunyodjon tushuntirgandek, осколка ni ozgina surilib qolgani. От и до chizig'ini chizig'iga qo'yib berasizlar deb bizdan talab qilingandan keyin повторный olishga majbur bo'ldik. Biz aytyapman, o'lim sababini nimadanligini bilmaymiz. Qo'lingizga nima bo'lgan? Mana shu travmatologiyada davolanganmisiz? Travmatologiyada davolanganman. 22 fevral kuni, aka, qo'lim uyda oqlay turib yiqilib tushganman. Narvondan yiqilib tushib, tez tibbiy yordamga kelganman, murojaat qilganman. Murojaatim davomida rentgenga yo'llantirishgan. Rentgenchi Elyor aka rentgen qilib qilgan vaziyatda qo'ling to'rtinchi kaft suyagi singan deb tashxis qo'yishgan va gips qilib, aka, uyga jo'natishdi. 2 kundan keyin qo'limda ishgani qaytmadi va yana takroran больница ga kelganman. Popti больница siga gips qisyapti ekan deb gipsni almashtirib yana yuborishgan. 6 kun, 7 kun ayni kun takrorlandi, gips yechilib haligi qilaverdi. Keyin Pop tibbiyot poliklinikasiga bordim. Poliklinikada rentgenga tushgan paytim qo'lim chiqib siljigani va buni operatsiyasiz davolay olishmasligini aytib, Ikromjon doktorga, travmatolog, главврач i Ikromjon doktorga yo'llantirishdi. Ikromjon doktorga kelganimda Bunyodjonga uchrashishimda va qancha summa bo'lishini, temirlarni Bunyodjon sotishini menga ta'kidlab, Bunyodjonga bordim, aka. Bunyodjonga uchragan paytim Ikromjon doktor aytdilar, haligida ekanlar dedilar. Yaqinda, aka, shu holati bo'yicha Hoji Akbar akamiz mana olamdan o'tib ketdilar, joylari jannatda bo'lsin. Noto'g'ri tashxis qo'yib qilishgan. Opa bor, maktabda ishlaydigan o'qituvchi, aka, noto'g'ri operatsiya qilishgan, bitta oyog'i kalta bo'lib qolgan, eridan ajrashib ketgan. Mana shu yerda больница ni orqa taraf. Nimaga er bilan ajrashdi? Oyog'ini noto'g'ri qilib qo'ygan ekan doktorlar, bitta oyog'ini. Doktorlar buni Ikromjon, Bunyodjonlar bitta oyog'ini kalta, bitta oyog'ini uzun qilib qo'yishgan. Eri xohlamayman deb ajrashib ketgan ekan. Bunaqa insoflar ham bor, mayli, ularga, eriga Xudoni o'zi insof bersin, aka. Mana shu yerda sotib oldida, больница ni orqa tarafida yaqinda yosh bola operatsiya bo'lgan ekan, unga ham sim qo'yib, yaqinda janozasi chiqqan, uni ham Alloh rahmat aylasin. Popni doktorlardan noroziman, aka. Poliklinikaga boramiz, aka, yonimizdan narsa olib to'laymiz. Больница ga kelamiz, yoningizdan xarajat qilasiz. Doktorlarga 20 000, 30 000 solmasangiz, aka, cho'ntagingizga qaramaydi, aka. Hozir sizni qo'lingiz singandan keyin 300 dollarni kim so'radi? Bunyodjon Yunusov, birinchi o'rinbosari so'raganlar. Man sizlarga запись larni ham tashlab beraman, aka. Mani qandoq qo'limdan singan qo'limga jarohat yetkazib, rentgen xonasida mumkin emas deb itarib olib chiqib, man haqqimni talab qilgan paytim itarib olib chiqib tashlagan, aka. Pop tuman tibbiyot birlashmasining travmatologiya bo'limiga qanaqa ahvolda ishlaydi? Oldin birinchi marta o'lik holatiga duch keldik deyishyapti-da. Faktlar bilan. Faktlar bilan gapiradigan bo'lsam, nechta odamni popda qo'lini agar sinib kelib qildirgan payt, aka, mana shunaqa taksi bolalar ko'rdim. Man bu yerga 32 kun qatnadimda, aka, pop travmatologiya. Shunaqa bolalar ko'rsatyapti, qo'lini qilganda mana shu qo'li shishib ketganda, bir yildan o'tdi, aka, deyapti, qaytmagan deyapti, aka. Nechta nechta o'liklarni eshitamiz, aka, yaqinda nechta nechta o'lik. Mana Hoji Akbar aka nechinchisi, aka, Xudo biladi, jon aka. Sizni qo'lingiz hozir noto'g'ri operatsiya qilindimi? Ikki marta mani noto'g'ri sindirib, aka, joyiga qo'yishavergan. O'zi mani suyaklarim, bu suyaklarga mana shu yerga kelib qolgan bo'lgan. Uni rentgenda ko'rsatmasdan, aka, mani gips qilib uyga jo'natib yuborishaverdi. Namanganda pul so'rash? Namanganda pul so'rashmagan, aka. Namanganda pul so'rashmagan. Simlarni, hamma narsani o'zim olganman, aka. 300 dollar degan sim, aka, Namangandan aptekadan xohishaning xohishamay 25 000 so'mga oldim, aka. Shurupini 68 000 so'mga olganman. Bular sim uchun demak sizdan 300 300 dollar pul talab qilishgan. Ha, doktorlarni rozi qilish alohida, aka. Doktorlarni rozi qilishga kirmaydi u, alohida. O qarindoshlar, qalaysizlar, tinchmisizlar? Biz ham mana operatsiyaga tayyorlanyapmiz. Xudo xohlasa, duo qilib turinglar. Hammalarga omad.